Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, xudo xolasa yana bitta keyingi zakazlarimizni ham olib kelib o'rnatdik. Bu yerga 4 dona eshik olib kelib o'rnatib berdik. Xudo xolasa mana o'zimizda Andijonga, shaharga yana bitta sakurani oldi, bu ham olib kelib o'rnatdik. Xudo xolasa inshaalloh ishlar juda go'zal, juda chiroyli chiqdi. Mashalloh, mana eshiklarimiz bitta baho berasizlar. Juda go'zal, sanuzeliga o'rnatdik. Ishlar juda zo'r, a'lo. Mana bu yerda yana bitta, bu yerda mana inshaalloh olib tur. Mana ishlarimiz, xudo xolasa ichki ko'rinishlari, ichki ko'rinishlarini ham bir xilda qilib qo'yib berdik. Xudo xolasa juda go'zal, juda chiroyli chiqdi. 5 yil kafolat beramiz eshiklarga, 5 yil garantiyasi bor. Zamonlari ham juda zo'r. Xudo xolasa magnitli zamok. 25 yil tajribaga egamiz. Xudo xolasa 25 yildan beri inshaalloh shu sohadamiz. Garaj press apparatlarimiz bor, apparatlarda bo'ladi ishlarimiz. Xudo xolasa bularni puliga keladigan bo'lsak, puli kvadrati 1 500 000 so'mdan. Kvadrati 800 mingdan boshlanadi, 1 500 000gacha bor. Kimga qanaqa xizmat bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Arzoni ham bozorda eshik arzon, u 700 ming, 600 mingdan beradi-yu desanglar, unaqa eshiklarimiz ham bor, 600-700 minglik eshiklarimiz ham bor. U tayyor bo'ladi, o'zingizlar olib borib o'rnatib olasizlar, uni o'rnatishi garantiyalari yo'q. Ana shu bozordagini singari. Bular 5 yil kafolati, garantiyasi hamma yo'g'i bor. Ishlar xudo xolasa juda chiroyli chiqdi. Mana magnitli zamok, rezinkalari bor. Inshaalloh xudo xolasa vodiy bo'ylab olib borib o'rnatish bor. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor. Kimga qanaqa xizmat bo'lsa bemalol murojaat qila olasizlar. Telefon nomerimiz 91 475 0033. Oldinda hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.